rushing, we clutching and rushing. Visual gaming, visual gaming. Hozir men u yaramas Tonini tak qilichimni olaman va eshikni ochib, albatta eshikni yopib, qonini ichib kelaman u yaramas Tonini. Ha, aytgandek, hammaga salom do'stlar, siz tanigan va tanimagan Visual Gaming qarshingizda do'stlar. Bugungi videoyimiz, ya'ni syujetli videoyimiz ikkinchi qismi hisoblanib, birinchi qismini ko'rmagan bo'lsangiz, albatta opisaniyaga tushib ko'rishingizni tavsiya qilaman, chunki men unda yaramas Tonini afsus bilmaganman. Ba'zi bir obunachilarimiz, Adusha rahmat, juda ham e'tiborli ekansizlar. Tonini yonida sizlar aytgandek rostdan ham sud bor edi. Men uni не заметил вообще, e'tibor bermagan ekanman. Hozir u yaramas Tonini yoniga borib, borishimdan oldin albatta pastga tushib like tugmachasini bosishni esdan chiqarmanglar. Yo'q, kech qolibman. Yo'q. Eh, afsus, afsus. Не повезло. Так, Тони bu yerdan qochib ketibdi. Buni yaxshi bilgan, piknik qilayotganda men kelgandim. Mayli, har ehtimolga qarshi sudni ham olamiz va politsiyaga yuguramiz zudlik bilan. Do'stlar, yangi skinga baho beringlar. O'z qo'llarim bilan mehnat qilgan holda yasarim. Ah, yaramas Tony, Tony, Tony yaramas. Tezroq politsiyaga borishim kerak va hammasini aytib berishim kerak. Hozir ochib politsiyaga hammasini aytib berishimiz kerak. Salom, salom ofitser. Men yana o'sha Visual Gamingman. Так, menda dokazatelstvo bor, ya'ni Tony Rossan ham anoligini, nima o'g'riligini, ya'ni men o'rtoqlarim o'g'irlab ketgani haqida, mana qarang. 3 ta sud, bu mana bu Raker va bu Games uyidan topildi. Mana bu esa uning do'konidan, ya'ni yashirin yer to'radan topildi va mana bu esa u dam olayotgan joydan topildi. Ya'ni uning ro'yxatda Abu Games va Tony Abu Games va Raker Gamerni ro'yxatlar orasida ham bor edi. Bilmadim, nima qilishni bilmayapman. Ha, Visual, qalaysan, yaxshimisan? Tushundim seni gaplaringni. Demak, senga yana bir gap aytmoqchi edim. Uni eski do'koniga bor, seni yaxshigina xabarlar kutib turibdi. Seni u yerda kutib olishadi. Ha, tushundim. Demak, u yerga borsam meni kutib olishadi degan umiddaman. Sizga kattakon rahmat. Mana bu dokazatelstvo shu yerda turgani ma'qul. Barmog'izi deganda men xullas uning do'koniga shoshaman. Tezroq borishim kerak. Bo'pti, xayr, ofitser, sog' bo'ling. Tak, eshik yopamiz va tezroq uning do'koniga yugurishimiz kerak, do'stlar. Yaramas Tony, qo'limga tushsang, men beslaydim. Oh, Tony, Tony, Tony. Tezroq uyiga shoshishim kerak, ya'ni uyiga emas, do'koniga. U yaramas, menga umuman uyimga bormaganim, do'koniga bormaganimga bir oy bo'ldi. O'quvchi odam ko'p. Assalomu alaykum. Tak, bu yoqqa kiramiz. Tak, sekin tushishimiz mumkin shekilli. Xo'sh, xo'sh, salom ofitserlar, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Xo'sh, assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Men Visualman. Meni haliga ofitser yuborgan edilar. Salom Visual, meni ismim Andrey. Tak, senga shu gaplar aytmoqchiman. Bu yerga bizga maxsus guruh tomonidan bizga buyruq berildi va bu yerga keldik. Xo'sh, demak, men senga bitta ikkita ma'lumot aytmoqchiman. Bitta sir aytmoqchiman, to'g'riroq. Ha, tanishganimdan xursandman. Andrey, xo'sh, u qanaqa sekret? Menimcha hali boshqalarga aytmaysizlar shekilli. To'g'ri, boshqalarga aytganimiz yo'q hali. Xullas, biz bir g'alati narsa topib oldik, ya'ni mana bu chap tomonda turgan, sendan chap tomonda turgan anoda sandiqda yana bir xat bor ekan. Ya'ni eshikni orqasidagi xatdan boshqa yana bitta xat, unda hamma Tonini hamma rejalari yozilgan ekan. Biz uni to'liq aniqladik, buni boshqalarga aytmoqchiman hozir. Birinchi sen kelgan ekansan, sen ishonchlisan, senga aytsam bo'ladi. Demak, yana nima aytishim mumkin? U podskazka ham bergan ekan, ya'ni o'sha yordam so'z bergan ekan. Unga ko'ra uning uyi qandaydir yashirin joyda joylashgan ekan. Uni odam bilmaydi, lekin biladi. Qara, mantiqli o'yla, uni odam bilmaydi, ya'ni bormaydi, lekin biladi. Bu qandaydir xaroba joydir. Balki o'zing o'ylab ko'r. Xullas, senga o'zimni shaxsiy pistoletimni beraman. Uni asli sandagi umiddaman, lekin albatta missiyani bajargandan so'ng albatta meni pistoletimni o'zimning joyimga qaytarib berasan. Oho, o
Hani? U rahmat. İyi uzur uzur sizga o'xtalib yuboribman. Uzr Andrey. Xo'sh, kattakon rahmat. Bu sandiqdagi ma'lumotlar haqida bildim. Tak, uzr kechirasizlar. Kechirasiz, o'tib ketsa maylami. Xo'sh, voy. Salom, salom berdik. Yaxshimisizlar? Hali ham o'sha xat turibdi. Uzr tekarim uchun. Sizlarga omad tilayman, charchamanglar. Guvohlarim chetda ekan. Tak, Tony'ni izlashda davom etamiz. Bizga to'pponcha berildi, haqiqiy to'pponcha. Ya'ni oldin men o'sha to'pponcha otishga boshqa narsalarga o'rganganman. Qo'ldan kelgancha tak, voy. Voy. Chiqmaydi. Tak, mana bunu o'ttiramiz. Aha, buni qo'yib ketaveramiz. Tak, tezroq. Andrey aytganidek, uni ikkinchi uyga borishimiz kerak. Ya'ni u hozircha qayerdaligini ular bilishmas ekan, men esa kunduz kechasi bilan izlashga ham tayyorman. O'rmon tomonda deb o'ylayapman, chunki o'rmon tomonlar to'liq xaroba joylar. Mana bu yerlar juda ham xaroba joylar. U yerga hech kim bormaydi. Bundan esa Tony foydalangan bo'lishi mumkin. Do'stlar, men do'stlarim juda ham sog'indim. Tez uni topish juda ham istayman. Tezroq ketib borishim kerak, ularni topishim kerak. Menimcha Tony ularga hech narsa qilmagan degan umiddaman. Luk Baton, tezroq borishim kerak. Bu qattaslar, reket. Oy, oy, bo'ri ekan, qo'rqib ketdim. Qattaslar, abu, voy, osmonda unchalar qo'rqinchli. Farqi yo'q, men ularni topishim kerak, do'stlarimni. Abu, qattaslar. Zombilar yo'q ekan. Mayli, menda to'pponcha bor, hali nimadan qo'rqaman. Abu, voy. Qanday uy bo'ldi? Menimcha Tonining uyi bo'lsa kerak. Lekin mana bu nima? Bunda qon yo'q. Yaxshi ham bu qon yo'q. Juda ham yaxshi. Oy. Tez uyga kirishga harakat qilaman. Agar Toni shu yerda bo'lsa. Yo, bu nimasi bo'ldi bu? Bu yerda, mana bu yerda o'zida qon yo'q, demak bu ishlatilmagan, balki ishlatilgandir, aniq bilmayman. Lekin nega atrofi qon? Voy, yaramas. Oh, Toni bo'lsa kerak bu. Lekin bu yerga aniq bilaman, bu yerga do'stlarim bu yerda osilmagan yoki boshqa narsa qilmagan, aniq bilaman. O, eshigi qanday ekan bu? Eshiksiz uymi deyman? Aha, mana eshigi. Yo'q, do'stlarim. Xo'sh, yopiq, nega yopiq? Yo'q, yopiq. Nima bo'lgan ekan bu yerda, hamma joy qon. Menimcha Tonidan do'stlarim qochib ketgan. Qaranglar, mana bu Abuni qoni bo'lishi mumkin. U mana bu yoqda esa Riker ikkalasi ketgan. Menimcha iz bo'ylab ketaverish kerak. Yo'q, menimcha ular suvga tushgan. Ha, menimcha ular suvga tushib izlari yuvilib ketgan. Balki u Tonidir. Reker bilan Abaxir chaqqon bolalar. Balki ular Tonini urganda yoki boshqasi qilganda u qochib ketgandir. Har narsa bo'lishi mumkin. Xullas, eshikka kirib ko'rishda bilamiz unda. Xo'sh, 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 xo'sh. Ash, ikkala urib ko'ramiz. Tak, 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 tak. Bir, ikki, uch. Voy. Yana bitta. Uch. Yana bitta. Voy. Xo'sh, endi. Xo'sh, abu o'rgatgan usul. Oy, ochdim, ochdim. Tak, sekinroq kirishimiz kerak. Agar bu Tonining uyi bo'lsa, u juda ham aqlli ekan. Qaranglar, hamma joyda kitob. Sekin yurishimiz kerak. Zina bor. Tepada nimadir bor. Yaramas Tony, qo'lingni ko'tar, deyapman. Qo'lingni ko'tar, yaramas. Do'stlarim qani? Abu Games qani? Tez javob ber. Vizual man Tony man sen bir yoldan mı gelsen aitkende yüzde dosyayı mı bilmiyim ben başta sen bilmiyim ben torosta ben şu çeki de dede cezanda damar water pad vizual sen ne nato toru şun değilsin doğru sen nato orç bir kara Tony ottaşım ottaşım seni ottaşım kere bu çünkü moçra az yine yaramaz yurtes arkamdan seni polisiye kabaraman yurtes bol de itarma itarma bol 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 yurtes Hani? Yor deyip düşünmüyorsan mı? Yaramaz Tony yor. Hani bol yaramaz Tony yor deyip ben tez rok. Atı taşımasından yor bol tez yaramaz Tony.
Mana shu yerda tur, qimirlama, tushundingmi? Ta eshikni yopamiz. Mana ofitser, men yaramas Tonini topib keldim. Uni qo'lga olishingizni so'rayman. Orqangda turasan, yaramas Tonini. Bo'l yur deb tushunmayapsanmi? Kechirasiz sizga. O'xtalibman. Bu yaramas mana Tonini olib keldim, ofitser. Bu yoqni o'zlaringiz hal Adolat de. qilasizlar. Qamoqxona yo'q, bilaman, qishlog'imizda qamoqxona qurishingizni ham so'rab qolaman. Bu haqida aytgandingiz. Mana bu Toni sizga topshiraman. Adolat. Ofitser uni ya'ni o'sha o'rmon tomondagi eng xaroba joylardan topib keldim. Adolat de. Ya'ni u Adolat de. manyakka o'xshagan har xil qon talashi bo'layotgan, har xil tuzoqlar qo'yilmagan, bitta tuzoq yo'q edi, lekin tuzoq qo'yilmagan o'sha g'alati uyda yashayotgan, ya'ni yashirinib turgan ekan, yaramas mana senga. Yashirib turgan ekan, undan do'stlarimni so'rab olishingni so'rayman. O'zimcha ish qilishimni aytgan edingiz, o'zimcha qilmadim, men sizga mana shuni topshirdim, xullas. Va nihoyat sen yaramaz Tony'ni tuttun. Rahmat senga vizual. Judayam alo iş kıldın. Bunun ben ozum kamuhunu kuraman da onu kamap sonra kılaman ba. Oşanın kendisi seni çakırın. Bo'ldi, rahmat sizga kattakon. Sizdan ko'p narsani kutib qolaman. Rahmat. Kattakon, men ketdim. Xayr. Andreyga ham bor rahmat aytib qo'yish kerak. Yo'q, bu bosh. Kechirasiz. Andreyga o'z to'ponchasini qaytarib berishimiz kerak. Chunki bizda ortiqcha o'quv odamlar ko'payib ketdi. Assalomu alaykum. Uzr. Otam tak. Hali ekspertiza ketayotgan bo'lsa kerak. Salom Andrey, men keldim. Uni tutib keldim. Eski o'rmonda ekan. Senga kattakon rahmat aytishga kelgandim. Va o'z to'ponchang va o'qingni berib ketmoqchiman. Mana bu senga, mana bu senga. Xohlasang mana buni ham olib qo'y. Lup baton. Xullas, kattakon rahmat deb qolaman. Men ketdim. Charchamaydi akalar. Davay, bo'pti. Bo'pti, davay. Mana shu yerda o'tirib turaman. Bo'ldi, ketdim men, xullas. Charchamaydi, men ketdim. Bu yerdan ashyoviy dalil olmayman. O'zimcha ish qilmayman. Tekingina uyimga ketsam bo'ladi, men politsiyaga ishonaman. Ular o'zi qamoqxona qurishadi va uni so'roq qilishadi. Tak, men ketdim. Uyimga boraman va tinchgina dam olaman. Demak, do'stlar, biz shu bilan o'z syujetimiz ikkinchi qismini tugatamiz. Yana qamoqxona qurilib bo'lgandan so'ng yana videorolikimiz davom ettiramiz. Akalar, men o'tgan safar sizlardan 300 ta like so'ragan dedim, lekin sizlar menga 700 sene artık layık yazıyor. Adduşu rahmat lekem. Cevallar sağ olsun. Like basken kola hiç kaçan dert görmezsin. Yine dostlar sizlerden artıkça like sorayım. Eğer de video rolümüz yok kalmasa like tükme çalışın başına ve kanalımızı yenge bulsanız patfisatçı tükmesin başına koyuştuk. Hem esten çıkarmaylar. Hamma rahmat. Sağ olun. Yaramaz Tony. Vaqtiyam tinch o'tirmaydi. Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Nima deysan, Toni? Nima? Men senga 64 ta pachka olmazdan 3 top kelishim kerakmi? Ularni qo'ysa bilasan qancha bo'lib ketadi? Toni, seni aqling yozib qolibdi, ishon. Sen bilasanmi qanaqa polajeniyadasan? Sen bilasan, bunaqa joydan qochib bo'lmaydi, sen tushunyapsan-a? Hech qachon qocha olmaysan. Xayolingga ham keltirma.